Assalomu alaykum hurmatli janoblar va xonimlar, Kamina Murod Haqnazarov hamda Bahodir Orif janob, siz meni YouTube kanalimdasiz. Do'stlar, Voydot Elmurodni navbatdagi soni xonadoningiz mehmoni. Juda ko'plab tomoshabinlarimizni talab va istaklarini inobatga olgan holda bugun mehmonimiz nishonimizda hozirgi kunda nafaqat O'zbekiston, balkim O'rta Osiyo desek ham mubolag'a bo'lmaydi. O'rta Osiyoda allaqachon shov-shuvga sabab bo'lgan va hammani e'tiborini torta olgan ajoyib shoir, ajoyib rejissyor, prodyuser, aktyor va boshlovchi desa ham bo'lar, chunki boshlovchilik ham qiladi. Xullas kalom, bir so'z bilan aytganda ortiqcha ta'rif shart emas. O'sha ma'lum va mashhur bo'lgan ajoyib inson Ahad Qayum bugungi dasturimizni aziz mehmoni Bahodir Orifjonov. Ahad Qayum haqida fikringiz? Ahad Qayum hozirgi kunda trendda turgan ijodkor. Uni xatti-harakatlari yoki uni chiqargan videolari, video murojaatlari men uchun shaxsan hali ahamiyatli emas, ahamiyatlisi u hozir trendda. Ahad Qayum haqida men bir narsani aytishim mumkin. Ahad Qayum bilan aristokratlarda ko'rdik, ko'rishdik bas, ko'rdik xolos yaqinda. Hayotda biror marta ko'rishmaganmiz, telefonda gaplashmaganmiz. Prodyuserdan raqamini oldim, o'sha zo'r tubiga borganda. Xullas kalom, hozir Ahad Qayumni tushirishga harakat qilib ko'ramiz. Ahad Qayum haqida meni shaxsan fikrim, she'rlariga gap yo'q. She'rlariga gap yo'q. Shunchaki o'sha o'lishimni sog'indim kimlar degan oddiy bitta she'rini o'zi juda uzoq yillarga tatiydi. Kinolariga keladigan bo'lsa, shaxsan men hurmat qilaman. Nimaga? Chunki mehnat qilyapti. Kinolar bu paxta qo'yish emas, haqiqatda e'tiborni torta oldi. O'zini cho'mtagidan pul sarflab epladi. Misol uchun kinoda masalan dinga qarshi, yurtga qarshi, vatanga, oilaga qarshi bir o'rtacha narsa yo'q. Men masalan hech bir anaqa ko'rganim yo'q. Evdan tashqari oddiy murojaatlar bilan butun xalq e'tiborini torta olishim bu ham bir san'at. Xullas kalom, Ahad Qayumga bugun antiqa mavzu tayyorlaganmiz. Ahad Qayumga men sponsor sifatida telefon qilaman va meni o'sha kinoda aktyor sifatida, sponsor sifatida hamkorlik qilaylik va meni ko'tarib Ahad Qayum ko'tarishdi. Ko'taring degan masalada hozir Ahad Qayumga bog'lanamiz. Ahad Qayumdan boshida uzr so'rab qolamiz. Agar ko'nglingizni og'ritsa, sizga ortiqcha gaplar ketib qolsa, xullas kalom do'stlar, biz Ahad Qayumga bog'lanamiz. Endi suhbat qay darajada kechadi, buni o'zlaringiz guvohi bo'lasizlar. Ish bilib bizga ham murojaat qilishmasa bo'ldi. Xudo asrasin. Chunki biz unaqa avvalo uzr, niyat degan so'zsi sizlar so'raganlaringiz uchun. Demak do'stlar, like o'sha har doimgidek kualda, shvabra, armatura, shlaka blok, yana blok, yana nima bor? Buzuq televizor, konditsioner, konditsionerlar bilan, gitara, keyin jaluzi pardalar bilan, lampochka, led lampochkalar bilan bosaverasizlar. Oddiy bosmanglar, kerak emas oddiy like. Oddiy podpiska kerak emas. Bilinib tursin. Haqiqiy like bosganlaringda bilinsin. Demak, boshladik. Ahad Qayum. Ishqilib xafa bo'lib qolmasangiz, mana men. Shab turasiz. To'la ovozni o'zgartirishim shart emas, chunki hech qachon gaplashmaganmiz, lekin o'zgartirib olamiz. Alo, Ahadbek. Alo. Sen. Alo. Chaqirdi bitta. Alo. Assalomu alaykum. Uzr, bu Ahad Qayumni nomerimi? Alo. Kim so'rayotdi? Kim so'rayotdi? Uzr, men sizni Navoiydan bezovta qilyapman. Navoiydanman. O'zim yosh ijodkorman. Ahadbek, sizdan ozgina yoshim katta. Sizni 2 daqiqa vaqtingiz olaman. Bo'ldi. Nomerim qayerdan topdingiz? Nomeringizni Instagramdagi ali prodyuseringiz raqamini olib hozir so'radim. Bir biznes hamkorlik masalasida telefon qilayotgan edim. Ikkalamizga ham foydali bo'ladigan bir ish bilan taklif bilan chiqmoqchiman. Bo'ldi, bo'lmagan. Bo'ldi, nima xizmat? Hozirgi kunda mana biz bilamiz, o'sha eng trendda turgan inson siz. Shunga rahmat, rahmat aka. Ha, salomat bo'ling. Bu ham albatta bir omad, bu ham bir san'atda endi. Har jabhada bir
mavqega erishyapsiz. Qoyil qoldi. Shunga bir uydagilar, mana dadam ham yonimda o'tiribdi. Hozir biz maslahatlashdik. Shu bir san'at olamida anchadan beri yuraman, bir it tanimadi mani. Shunga bir sizga bir qo'shilib, shu bir sizning kinoingizdami, bir klipingizdami, farqi yo'q. Shunda bir chiqish niyatim bor edi. Shuni bir mani ko'tara olasizmi? Kastingga qatnashmoqchimisiz? Yo'q, men kasting pasting kerak emas. Menda xullas pulini beraman, shu bir ko'tarishingiz kerak. Prodyuserlik deb o'z bilasiz unaqa narsalarni. Kinoda o'ynaymanmi yoki bir kinoga pul tikaymi, nimasini aytsangiz, shu tavakkal bosmoqchi biz. Hoddadan bilan maslahatlashdik. Biz endi kinoga pul olib chiqmaymiz, pul berish shart emas, lekin birorta kinoga o'zingiz homiylik qilib, bosh rolni o'ynab, o'zingiz pul tikishingiz mumkin. Shunaqa, men anu aktyorlikka emas, bitta kinoda o'sha bir homiyligi qanchaligini aytsangiz, men shuni ana qilamanda o'zim bosh rolda o'ynashim kerak, o'sha xullas tanilishim kerak-da. Ahadbek. Qanchaga pul topa olasiz, eng ko'pi? Yo, menga farqi yo'q. Siz qancha desangiz bo'ldi. Men puldan anaqa yo'q. Qanchaga ketadi masalan? Nech pullarcha ketadi? Bitta kinoga. Aytingda eng ko'pi nech pul tika olasiz? Eng ko'pi bitta kinoga prodyuserlik homiylik qilishingiz uchun qancha pul tika olasiz? Eng ko'pi qancha tika olasiz? Bir 50 ming dollargacha tika olaman. 50 ming dollar yetarmikan? 50 ming dollarga bitta kinoga pul tiksa bo'ladi. Bo'ladi. Endi siz o'z o'ynasangiz bo'ldi, men bilan o'ynash shart emas, men bilan o'ynasangiz qimmatim ketadi menga. 1 milliard kelishadi. Siz ssenariyni kim yozadi? Sizmi yo sotib olinadimi? Yo ichidami o'sha pulni, homiylik deb pulini ichidami? Yo, siz 50 ming dollar berasiz, bo'ldi, bosh rolni o'ynaysiz, o'sha kino tayyor bo'ladi. Eng zo'r ekan. Hozir eng zo'ri kim ssenariyda O'zbekistonda? Biz endi aktyorlarda ham eng zo'ri meni yonimda eng zo'ri turish kerak-da xullas. Biz endi mana Alisher Uzoqovni bilamiz, Ulug'bek Qodirovni bilardik, mana Adiz Rajapov, Aziz Rametovlar, qaysi birini nima qilasiz? Eng zo'ri yonimda turish kerak-da xullas aktyorda partnyor bo'lib. Endi hozir kunda endi menimcha hozir kunda man bo'lsam kerak, mandan zo'r yo'q hozir kunda manimcha kinoda. Bo'lmasa o'zingiz turing, birgalik ssenariyni shunaqa yozaylik, bir ikkalamiz bir do'st bo'laylikmi, bir hali do'stlar bir narsa qildi degan bir kinomi, xo'rlangan do'stmi yoki bir nimadir qilsak bo'ladimi? Yo yana unga ham 100 mingga tushadida siz o'ynasangiz, shunaqa bo'lyaptimi hozir? Ha, shunaqa bo'ladi. Keyin sizga savolim bor-da. Aha. Qarang, shuncha pulni tikasiz, to'g'rimi? Men qarang, u pulni majaz siz anaqa boy deb o'ylamang. Meni uyim bor, hovlim bor. Viloyat o'sha Navoiyda dadam, onam, opam ham biznikida turadi. To'tta amakim bor. Endi hali kattalardan qolgan uyda turam. O'sha uyni tavakkal sotamiz. Hozir dadam bilan ham kelishdik mana. Sotib o'sha kinoga tikamiz. O'sha Ha. Bizda iloji yo'q. Uydagilar ham to'ydi. Bizdan ham bir chiqsin, bir san'atkor dedi. Ajomas ko'tarilib ketsam, u uydan ikkitasini olib olaman dedim. Hozir dadam ham davay bos gazini deyapti. Eng zo'rlari bilan ishla deya. O'shanga sizga qildim. Ha, to'g'ri, hozir bizdan zo'r yo'q-ku. Endi qarang, ikki savolim bor-da. Har bizda endi so'rashimiz kerak. Siz uyni sotgandan keyin bu kinoga chiqsangiz, u kinodan keyin ko'tarilib ketolmasangiz, vijdoningiz qiynalmaydimi kinoga? Yo'q, uni qo'yib turing. Masalan, siz o'sha 50 mingni olib turib, kinoda olib o'xshamay qolsa, sizni vijdoningiz qiynalib qolmaydimi? Siz nima deymanda? Qarang, Ahadbek. Gap ketolgan odam ekan. Endi men aka ishimni qilib beraman. O'sha pulni olib, men tayyor kino qilib beraman. Bu men zakazchiman. Xususiy kino studiya ham bor. Siz menga pul berasiz, men sizga tayyor kinoni topshiraman. Bizlarni vazifamiz shu. Ha, garantiya yo'q demak. Endi ota-onangizni yashab turgan uyni sotsangiz,
Keyin bizga o'rib qiynalmaydimi? Ular qayerda yashaydi? Odam o'ylab qoldi. Endi shuncha pulni olgandan keyin bar ishni zo'r qilishimiz kerak-ku bizga. Yo, endi ular meni deb uyidan kechyaptimi? U Toshkentga olib boramanmi? Siznikida turib turaveradi. Qayerda? Siznikida joy bormi? Masalan, farzandlarim ham to'palanchi emas, amakilarim ham ana og'ir bosuq odamlar. 3-4 kunda olaramizmi kinoda? 3-4 kun turib turish yoki 1 oymi? Siznikida turib turib biz baribir siz bilan ko'chada bo'lamiz u syomkada. Yani mani uyum qanaqa bo'lar ekan endi siz oilangizdan, ota-onangizdan yashasangiz? Siz uyda bo'lmaysiz, baribir mana bu uyda bo'lmaysiz, syomkalarda yuramiz. Kimdir turadi uyda. Bitta oila bo'lib qoldik o'zi. Unaqa bu ya bu hadillash shadigan narsa emas. Endi siz menga klient bo'lib kelyapsiz. Sizimizni ishingizni qilib beramiz. Lekin unaqa narsalar endi meni nimammasdagi, meni bo'ynimdagi narsalar emas. Qarang, Ahadbek, men avvalo shunchalik vaqt ajratib, men bilan gaplashayotganingizga rahmat. Men sizni masalan mana she'rlaringizni juda mana o'lishimni sog'indi kimlar degan bitta she'ringizni o'ziga men bo'ldi tugaganman. Sizni she'rlaringiz yoqa mana bir asarlar yozdingiz, bir qissalar yozdingiz, undan keyin mana bir kinolar, seriallar, hamma ijodingizni kuzatganmiz. Sizga eng ko'pi qaysi yoqadi? Menga shu ijodingizda mana mahalla, ko'pchilik bilan biz kelishganmiz, siz haqingizda gaplashganimizda shu qissangiz ko'proq yoqadi. Nima yoqadi? Qissangiz o'sha ko'proq ma'qul bizga. Oilaviy biz shuni tarafdori biz. Dadam ham aytadi, shu bola qissa zo'r yozadi. She'rlaringizni ham mazza qilib o'rganmiz. Shunga qachonga bir Aka, ismingiz nima? Ismim Eldorbek. Eldorbek. O'ktamib Eldorbek. Siz uyingizni sotmang, unaqa ishlar qilmanglar. Siz keling, bir gaplashamiz, tanishaylik. Rosa gapga ketgan odam ekansiz, men pulchidan moy yordam berarman aka, moy mabodo sizga. Shuncha unaqa uylaringizni sotib, unaqa ishlar qilmanglar. Bir keling, bir Toshkentda studiyada o'tirib, bemalol gaplashamiz. Men sizga qaddi kishi yuragimdan yordam berib sharga qilaman aka. Mana bu haqiqiy erkacha gap bo'ldi. Qoyil qoldim sizga. Baribir shoir odam, ijodkor odamda yomonlik yo'qligiga mana yana bir bor qachon ko'rishamiz? Bir lokatsiya tashlab yuborasizmi menga? Telegram raqamim bor shunda. Qoyil, ota-onangizga rahmat. Telegramdan Eldorbekman, Navoiydan deb yozaveringmi? Lokatsiya tashlab yuboraman. Xo'p, mana shu nomer Telegramdan, mana shu telefon nomerimdan o'z Navoiyga, Navoiy nomer deyman. Xo'p, men dadam ham gapi bor ekan, bir og'iz. Alo. Alo. Aha jon bolam. Assalomu alaykum, yaxshisiz? Va alaykum assalom, qara tarbiyali yigitsan. Men bittada aytganman bularga. Charchamayapsanmi bolam? Rahmat, rahmat. Eldorbekni xudo xolisi kinoga olib chiqamiz. Ana maladets, ana maladets. Ey, menga qara. Men shu bola Alisher Navoiy. Men shu bola zvezda bo'lishi kerak. 50 ming yetadimi? 50 ming. Men uyimni sotib beraman senga, bolam. Ya, uy sotmang. Navoiy metrosida, Toshkent Navoiy metrosi opsimiz. Men sizga kelib telefon qilsangiz, kutib olamiz, xo'p? Gap yo'q. Men kattaroq tog'alarning roli bo'lsa ham, begona qilmasdan, men o'zim. Shoshirdim. Agar bir joyga kelding, shoshirdim, gaplashamiz. Agar rahmat aytmoqchi. Xo'p. Ahad aka, mana telefoningizda Telegramdan tashqari sharoit ham bormi sherit? Bor, amonati bor. Bo'ldi, o'sha ko'rishganimizda paroz. Assalomu alaykum. Ahad aka, qaray, telefonni qo'yib o'tiring, jon aka. Ming bor uzr. Ismim Elmurod, familiyam Haqnazarov, dizayndagi boshlovchi bo'laman. Hozir sizni YouTube'dagi Voydot Elmurod degan ko'rsatuvimdan bezovta qilyapman. Bu prank edi aka. Sizga tushdimmi mana? Aka, qaray. Faqat asabiylashmay turasiz. Agar asabiylashayotgan bo'lsangiz, aka, men sizni tanlamaganman. Sizni
muxlislar tanlagan, Ahad Qayumga hazil qiling, hazilni ko'taradi deyishgancha rost ovozlar kelgan uchun aka nomeringiz top telefon qildim. Shunga qarshi emasmisiz shuni YouTube'ga joylasam? Yomon bilasiz. Sherli holimizni ko'raman aka, muxlislar uchun. Yaxshi ishlaringiz yomon chaqirmang. Rahmat, rahmat. Yaxshi, yaxshi, yaxshi ishlang. Xo'p, rahmat aka. Xo'p, aka endi YouTube'da kanalingiz bor, Instagramingizni bilaman, TikTok'da bormisiz? Borma, borma, ha, borma. Nima deb yozilgan TikTokingiz? Ahad Qayum, Ahad Qayum deb yozilgan. Bo'ldi. Ahad aka, kattakon rahmat. Agar bir musofirda ko'rayotganlar, yurtimizda ko'rayotganlarga ikki og'iz bir tilak qilsangiz zo'r bo'lardi, esdalik bo'lib qolardi aka. Sog' bo'linglar, Xudo xolasa Elmurodni kanaliga har doim kuzatib boringlar, men ham o'zim kuzatib boraman, lekin telefon qilasiz, menga oldin og'riqlantirmasdan qilasiz deb o'ylamadim. Xudo xolasa juda qimmatli. Azgina xursand bo'lgan bo'lsangiz, shu ovqatdan men xursandman. Sog' bo'ling aka. Charchamay aka, rahmat. Sağ bo'ling. Sizlarga omad. Rahmat Elmurodaga. Xo'p, rahmat. Xo'p. Xo'p. Yomon qiynaldi meni. Azizlar, Ahad Qayum ko'rib turibsizlar. Men ham sizlarga o'sha birinchi marotaba ko'rishyapmiz, suhbatlashyapman, gaplashyapman. Ochig'ini aytaman, insonda o'sha ko'rinishidan, o'zini tutishidan ham uni ichki dunyosini bilsa bo'ladi. Bu yigit men masalan samimiyligini bilardim. Ishoninglar, ishoninglar. Bu yigit bilan tanishmas biz. Pinxona tanishmiz. Mana misol kinolarni ko'raman, she'rlari, qo'shiqlar, o'sha rollari chiqarayotgan Instagramdagi videolari, lekin hech qachon bir gaplashib ko'rishgan odam emasman. Mana birinchi gaplashishimda ham ko'rib turibsizlar. Samimiy bir kerak bo'lsa o'sha uyingizni sotmang, va oldin keling. Bojda men buni o'ylasangiz 1 milliard. Lekin qissa haqidagi gap bu, haqiqatda qissa haqidagi gap u, yana uyatsiz gap hamman so'zi. Shunaqa gaplar Ahad Qayumni do'stlar albatta Instagram, YouTube, TikTok sahifalarini qoldiramiz. O'tib Elmuroddan salom, Voydat Elmuroddan salom deb qo'ysalaringiz biz juda ham xursand bo'lamiz. Ahad Qayumni ishlariga, ijodlariga faqatgina omad tilaymiz. Bugungi dastur orqali sizlarning kayfiyatlaringizni ozgina bo'lsa ham ko'tara olganmisiz. Biz bundan juda ham xursandmiz. Navbatdagi chiqishlarda ko'rishguncha o'zlaringizga ehtiyot qilasizlar do'stlar. Kamin Elmurod Haqnazarov va Bahodir Orifjonov yaqin daqiqalar ichida e'tiborlaringiz, telefonlaringiz, kompyuter, televizorlaringiz markazida qarshisida bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.